Antaliyadagi otel. Bu birinchi otelimiz 5 yulduz, 5 yulduzli Aduns nomlanishi. Sanuzel bu. Bu two bedroom, ya'ni ikkita spalня. Ikkalasi ham dengizga qaragan. Bu birinchi xona, xonada hamma narsa bor. O'rtada shkaf umumiy, sanuzel ham umumiy, chemodan qo'yishga joy va bu ikkinchi xona shunaqa. Va balkon. Uuu. Mana sizga dengiz. Zo'r. Bu kombi tur paketga kiritilgan otellarimizdan bittasi, ya'ni Istanbul, Kapadokiya, Antaliya.